Agar sen bilan o'sha kun oxirgi ko'rishimiz ekanligini bilganimda edi, senga to'yib qarab olardim. Hamma shirin so'zlarimni aytgan bo'lardim. Quchoqlay olmasdim. Ko'zlaringdan o'pilmasdim, ammo qalbim qalbingning peshonasida o'pgan bo'lardim. Hozir sen haqingda gapirish, o'ylash men uchun katta gunohdir. Lekin bitta narsani aytishni juda ham xohlardim. Rahmat senga. Menga sevish va sevilish baxtini his ettirganing uchun. Seni butun umrga yaxshi ko'raman. Video o'tkazib yuborishing mumkin. Sog' bo'l.